Qur'onda ismi zikr qilingan jonzotlarni nechtasini bilasiz? Biz hozir sizlarga barchasini nomini aytamiz. Sizlar esa o'zinglar uchun foydali ilm bo'ladi, o'rganib olasizlar, bilib olasizlar. Videoni saqlab qo'yinglar, xo'pmi? 28 ta jonzotlarni ismi zikr qilingan. Biz birma-bir o'qib beramiz hozir. Sizlar esa videoni pauza qilib, ma'lumotlarni, oyatlarni o'qishinglar ham mumkin. Demak, diqqat qilinglar, biz boshladik. Birinchisi ajdar, ya'ni katta ilon, Musa alayhissalom qissasida keladi. Ikkinchi jonzot tuya, uchinchisi chivin, to'rtinchisi sigir, beshinchisi xachir, oltinchisi echki, yettinchisi bit, sakkizinchisi maymun, to'qqizinchisi to'ng'iz, 10-inchisi chigirtka, 11-inchisi eshak, 12-inchisi pashsha, 13-inchisi baqa, 14-inchisi hudhud qushi, 15-inchisi asal ari, 16-inchisi qo'y, 17-inchisi it, 18-inchisi sher, 19-inchisi fil, 20-inchisi nahang baliq, 21-inchisi qarg'a, 22-inchisi o'rgimchak, 23-inchisi bo'ri, 24-inchisi ot, 25-inchisi chumoli, 26-inchisi qush, 27-inchisi kapalak va 28-inchisi, so'nggisi yovvoyi eshak ekan, azizlar. Kimgadir foydali bo'lgan bo'lsa, videoga bitta like bosib, do'stlarimizga tarqatib, bizni qo'llab-quvvatlab turasizlar degan umiddamiz.